assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi o'tiladigan mavzuyimiz o'zbekistonda foydalanadigan himoyalangan yer inshootlari demak mashg'ulot rejasi birinchi ilitilgan yer va parniklar ikkinchi rejamiz issiqxonalar ya'ni teplitsаlar demak himoyalangan maydonlarimiz asosan oddiydan murakkabligiga qarab turib himoyalangan maydonlarimiz birinchi o'rinda ilitilgan yerlar parniklar hamda issiqxonalarga bo'linadi demak birinchi eng oddiy himoyalangan maydonimiz ilitilgan yer bo'lib ilitilgan yerlar asosan o'simliklarni oddiydan qarab murakkabligiga tuzilishiga qarab turib bular uch guruhga bo'linishi ko'zda tutiladi endi bu yerda asosan ularni bizda ko'proq foydalanadigan yani, ilitilgan yer turlari mavjud bo'lib hisoblanadi endi ilitilgan yer o'zi nima ilitilgan yer yer tomon e, yon tomonlari e, to'sig'i bo'lmagan eng oddiy tuzilgan inshootlardan biri bo'lib hisoblanadi endi biz bularni ma'lum darajada e, imkon qadar erta bahorgi muddatlargada yoki bo'lmasam kech kuzgi muddat davrlarida biz foydalanishimiz mumkin bo'ladi endi uni oldiga qo'ygan vazifasi nimalardan iborat deydigan bo'lsak biz bilamizki asosan sabzavot ekinlarimiz ekish muddatiga qarab turib beshta muddatda ekish ishlarini amalga oshirar ekanmiz shuni inobatga olgan holda demak ochiq maydondagi birinchi ekish muddatini biz mart oyi oxiri mart oyi fevral oyi oxiri mart oylarida qilib belgilagan bo'lsak shu muddatlarda asosan shu ilitilgan yer yoki bo'lmasam eng oddiy inshootlarimizdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi chunki buni biz fevral oyi oxiri mana bunga misol qilib poliz mahsulotlarini yoki bo'lmasam ertangi muddatda ekiladigan pomidor ekini yoki bo'lmasam ertangi muddatda ekiladigan yana achchiq chuchuk kalampirlarimiz shunga o'xshagan mahsulotlarimizni ertaroq bozorga olib chiqishni inobatga olgan holda biz ilitilgan yerlardan biz foydalanishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi endi buni afzalliklari nimada degan savol bo'ladigan bo'lsa buni afzalliklari demak ochiq maydonga biz sabzavot ekinlarni agar ilitilgan yersiz ekadigan bo'lsak demak hozirgi keltirib o'tgan mahsulotlarimiz poliz sabzavot mahsulotlarimizni aprel oylarida ekishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi agar endi biz ilitilgan yerdan foydalanadigan bo'lsak buni ma'lum darajada ertaroq fevral oyi oxiri yoki bo'lmasam mart oylarida bu narsalar ilitilgan yerlarni tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi endi buni yana yaxshi xususiyati shundan iboratki demak bir oy bir yarim oydan oldinroq ekilishini inobatga olgan holda biz bozorga yoki bo'lmasam sotish ishlarini amalga oshirayotganimizda mahsulotimizni erta ochiq maydon yoki tuproqqa to'g'ridan to'g'ri doğru ekilganga nisbatan o'n besh kun yoki bo'lmasam yigirma ba'zan hattoki yigirma besh kun ertaroq hollarda biz ularni mahsulotni olib chiqishimiz mumkin bo'ladi shularni inobatga olgan holda demak bu eng oddiy bizda o'zbekistonda ilitilgan yerlarimiz o'z navbatida juda katta gektar maydonlarga yoki bo'lmasa umumiy qilib aytganda bu juda keng miqyosida foydalanishi mumkin bo'lsa bo'ladi demak bu eng oddiy usullardan biri desak albatta to'g'ri bo'ladi ho'p endi ilitilgan yer ikki asosiy yoki isitiladigan va isitilmaydigan guruhlarga bo'linadi endi biz bilamizki isitiladiganlari har doim biologik yoqilg'idan chiqadigan issiqlik hisobiga isishini inobatga olinadi yoki bo'lmasa isitilmaydigani bu albatta baribir xohlasak xohlamasak isitiladi faqatgina bu yerda isitiladi isitilmaydigan guruhlariga biz ee, isitish usullarini uch guruhga bo'lganimizda quyosh nuri yordamida isitilishini inobatga olgan holda demak biz ularni quyosh nuri yordamida isitishimiz yoki yani bo'lmasam mana birinchi guruhida isitiladigan yerlarda bo'ladigan bo'lsa ma'lum darajada bilog yoqilg'i hisobiga biz nima qilamiz ekan isitish ishlarini amalga oshirishimiz mumkin bo'lar ekan endi bu yerda shu himoyalangan maydonimizda yoki yani birinchi guruhida ilitilgan yerlarimizda demak bir gektarli tunnel qurish uchun demak bir gektar ilitilgan maydon qurish uchun kerak bo'ladigan e, materiallarimizga to'xtalishimiz mumkin bo'ladi demak birinchi navbatda demak plyonka bilan yopganimizda bir gektar maydonga demak ming bir ming bir yuz min min kilogram plyonka e, sarflanadi yoki bir ming uch yuz bir ming to'rt yuz kilogram hisobidan olti yetti ming dona yoysin yoki bo'lmasam aytaylikki ikki yuz ellik uch yuz dona qoziqchalar yana shu bilan birgalikda yigirma o'ttiz kilogramgacha kanob yeyis zarur bo'ladi polis ekinlarini yetishtirishda materiallar talabi ikki barabarga kamayadi endi shu narsamizga hozir keltirgan sifralarimizga to'xtalish mumkin kerak bo'ladigan bo'lsa demak bu yerda e, plyonka sarfini inobatga olgan holda demak ming bir ming bir yuz kilogram yoki bo'lmasam bir ming uch yuz kilogram yoy sim deyapti buni simni inobatga olgan holda bu yerda umumiy yig'indisi demak xuddi shuni singari arkalarni qilishni inobatga olgan holda demak o'rtacha shu olti yetti ming dona yoy sim endi bizda bu holatlarga qaraganda oddiy usullardan tutni novdasi yoki bo'lmasam tolni novdalaridan foydalangan holda biz xuddi shunday arkalar qilishimiz mumkin bo'ladi bu oddiy usullari endi yana ikki yuz ellik uch yuz dona qoziqchalar deyapmiz ikki yuz ellik uch yuz dona qoziqchalar bu shu e, himoyalangan maydonimiz yoki bo'lmasam ilitilgan yerimizni mahkamlash maqsadida ishlatiladi endi yigirma yani, o'ttiz kilogramm kanob ip deyapmiz bu yerda yigirma o'ttiz 30... shu plyonkamizni salqin bo'lib qolmasligi yoki bo'lmasam aytayliki bahorgi muddatlarda mana bu joylarda ma'lum darajada suvlar to'planib qolmasligini inobatga olgan holda biz shu simlardan yoy simlarga bir biriga mahkamlagan holda demak sarf qilishimiz mumkin bo'ladi bu, demak buni umumiy yig'indisi demak shu holatda endi nima uchun poliz ekinlarni yetishtirish materiali ikki barobar kamayadi degan narsaga poliz ekinlarni biz bilamizki ma'lum darajada oziqlanish maydoni tamaddosh ekinlarimizga nisbatan poliz ekinlarimizni oziqlanish maydoni kattaroq ekish sxemalari kattaroq bo'lishini inobatga olgan holda demak bu ikki barobarga kamayishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi endi keyingi e, inshootimiz demak parniklar demak parniklarni himoyalangan maydoni ilitilgan yerlardan farqi bu ma'lum daraja usti yopilgan ekin o'stiriladigan kichik gabaritlik chuqurlardan iborat bo'lib unga nisbatan yon to'siqlar borligidan bu farq qilnadi endi bu parniklarda biz asosan ko'chat yetishtirish uchun ko'proq foydalanishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi Xo'p, parniklar himoyalangan yer inshootlarining doimiy e, turidir parnik demak bu ma'lum darajada parnik so'zini ma'nosi bug'lash so'zidan kelib chiqqan bo'lib chunki qizigan go'ng mana demak bu biologik go'ngni qizish hisobiga biologik yoqilg'i deyiladi biologik go'ngdan chiqayotgan issiqlik demak parniklar o'zbekistonda qish va bahor fasllarida foydalanadi va unda asosan ko'cha esishtiriladi bizda ko'pinchalik bahorgi davrlarda bu ma'lum darajada shu parniklardan foydalangan holda shu issiqlikdan chiqayotgan biologiya yoqilg'idan chiqayotgan issiqlik hisobiga biz ko'chatlarni yetishtirishimiz mumkin bo'ladi endi bu eng asosiy himoyalangan maydonimizni uchinchi turi yoki bo'lmasam murakkab inshoot desak albatta to'g'ri bo'ladi ho'p endi issiqxonalar yoki yani teplitsalar bu yerda tarif berilyaptiki ekin o'stiriladigan inshootlarning eng samarali turi bo'lib unda zamonaviy vositalar yordamida qanday zamonaviy vositalar deydigan bo'lsak shu o'simligimiz uchun kerak bo'ladigan yorug'likni ta'minlash yoki bo'lmasam yozgi fasllarda salqinlatish yoki bo'lmasam aytaylik yana shu bilan birgalikda ularni o'g'itlashda shlanglar orqali yoki bo'lmasam aytaylikki shunga o'xshagan agrotexnika yoki mana hozirgi kunda eng zamonaviy issiqxonalar qurilyapti gidroponika deyilgan shularni hammasi umumiy mujassamligi xuddi shu issiqxonalarda buni eng zamonaviy loyihalar asosida qurilgan demak inshootlarimiz demak bu issiqxonalar bo'lib hisoblanadi endi bunda bemalol inson o'simlik uchun agrotexni tadbirlari qo'llashi yoki bo'lmasam texnikalar yordamida bemalol ishlashi shunga o'xshagan agrotexniklar hammasi eng zamonaviy usullarda qurilgani bo'ladi desak albatta to'g'ri bo'ladi ho'p endi yopiq maydonlar uchun joy joy tanlash va uni tashkil qilish endi biz bilamizki har doim bino yoki bo'lmasam bir inshoot yoki bo'lmasam o'zimizga foydalanish uchun imorat solayotganimizda birinchi navbatda qanday joylar tanlashimiz mumkin bo'ladi degan savollarga albatta E, to'g'ri javob topishimiz mumkin bo'ladi himoyalangan maydonlarda ham bu ma'lum darajada yaxshi unumdormi e, masalan bu yerda berilmagan bir qancha o'ziga qo'yiladigan talablar bor bularni aytib ketsak bo'ladi birinchi navbatda sizo suvlar sathi bir yarim ikki metrdan yuqori bo'lishi kerak ishchi kuchi bilan ta'minlanganligini inobatga olish kerak hamda shu bilan birgalikda birinchi navbatda issiqlik berish energiyasi bilan ta'minlanishi gaz yoki aytaylikki e, nima issiq e, suv yoki bo'lmasam aytaylikki neft mahsulotlari bilan ta'minlanganligi bu ham bu o'z navbatida eng asosiy masalalardan endi yana shu bilan birga birgalikda sizzo suvlar sathi deyiladi sizzo suvlar sathi ma'lum darajada bir yarim metrdan chuqurroq bo'lishi inobatga olingan holda joy tanlaganimiz albatta to'g'ri bo'ladi endi himoyalangan maydonlarimizni biologik usulda isitiladi yoki bo'lmasa mana dars avval aytdik geli yoki quyosh nuri yordamida yoki bo'lmasa yana usullarni inobatga olgan holda himoyalangan maydonlar asosan demak uch xil usulda isitiladi birinchisi geli isitish yoki oddiy qilib aytganda quyosh nuri yordamida isitish ikkinchisi biologik isitish turlari organik materiallardan aerob chiqadigan ajralib chiqadigan issiqlik Demək bu məlum dərəcədə şü bioloji usulda isitdirdə işte bu ikinci tur hesablanır. İndi üçüncüsü texnik isitdir. Demək buna girədi gaz, kömür, neft və neft məhsullatları E, yordamida elektr toki yordamida e, isitishimiz bu demak uchinchi guruhga demak shu himoyalangan maydonlarimizni ilitilgan yerlar parniklar issiqxonalar uchala turdan ko'p bo'lishidan qat'iy nazar foydalanishingizga qarab turib demak shu uch xil usulda biz bemalol isitishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi endi xulosa xulosa qilib aytilganda ko'rsatilgan e, belgilangan nazarda tutgan holda ma'lum darajada biz imkon qadar o'simliklardan mavsumdan tashqari bo'lgan davrlarda e, yuqori e, hamda zamonaviy agrotexnik tadbirlar qo'llagan holda shu himoyalangan maydonlarni qaysidir turidan foydalanib biz unumli hamda yuqori hosil oladigan bo'lsak bu albatta maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi endi xulosalardan kelib chiqqan holda demak sizlar uchun shu quyidagi oltita nazorat savollar berishimiz mumkin bo'ladi endi bu yerda asosan savollarga javoblar topib biz nimamizni taqdimotimiz boshida telefon raqamlarimizni telegram manzillarimizni e, yozganmiz sizlar o'zinglar qiziqtirilgan savollar yoki bo'lmasam takliflar bo'ladigan bo'lsa bemalol shu telegram raqamlarimiz bilan bemalol bog'lanishinglar mumkin bo'lib hisoblanadi demak foydalanilgan adabiyotlarimiz har doimgidek zuyev abdullayev sabzavot ekinlari va ularni yetishtirish texnologiyasi toshkent o'zbekiston bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil yana shu avtorlarimiz e, nimasida de, rus tilida o'qiydiganlar bo'lsa o'qituvchi bir ming to'qqiz yuz shasn keying qo'shimcha adabiyotlar hamda internet ma'lumotlardan olishimiz mumkin bo'ladi e'tiboriglar uchun rahmat